بسم الله الرحمن الرحيم. خاف يخاف فيلدان مضارع فعل يخاف كلادا. يخافون أصل يخ وفو بوليان. بيردا vovni harakatini oldingi harfga beramiz. Vov aslida harakatli edi, hozir oldi fathali bo'lib turibdi. Shuning uchun alifga talb qilamiz. Yaxofu hosil bo'ldi. Ma'nosi qo'rqadi yoki qo'rqayapti. Tuslanishi yaxofu, yaxofani, yaxofuna, taxofu, taxofani, yaxofna, taxofu, taxofani, taxofuna, taxofina, taxofani, taxofna, axofu, نخافو. بو فعلنین مجهول یو خافو کلاده معناسه قرقلاده. اصل ده یوخ و فو بولین مجهول قایده سگه کوره. Vovni harakatini oldinga beramiz. Vov aslida harakatli, hozir oldi fathali, shuning uchun alifga qalb qilamiz. Yuxofu bo'ldi. Tuslanishi يخافو، يخافاني، يخافون، تخافو، تخافاني، يخفن، تخافو، تخافاني، تخافون، تخافين، تخافاني، تخفن، أخافو، نخافو.